Eng avvalo shu prezidentimizga rahmat. Ularni tashabbuslari bilan mana shunchalik kinoga, teatrga, umuman san'atga, madaniyatimizga juda ham katta e'tibor berilyapti. Har bitta narsa o'z o'rnida juda ham yuqori saviyada bo'lyapti. Mana bir paytlar mana shu dargohlarga kelganimizda uyalardik, to'g'risini aytsam. Hozir qarang, kirsangiz har bitta inson havas qiladi. Chunki haqiqatdan ham juda chiroyli ta'mirlandi. Hozir mana festivalga tayyorgarlik ko'rilyapti. Bir juda ko'p festivallarda dunyo kezib, chet ellarda yurgan bir baxtli aktrisaman. Lekin mana o'zimizdagi o'tgan yilgi festivalimiz ham juda ham yuqori saviyada bo'ldi. Kelgan mehmonlarimiz xursand bo'lishdi. Har bittasiga e'tibor berildi, mukofotlar berildi, pul mukofotlari, sovg'alar, har bittalarini tarixiy obidalarimiz bilan